Joriy yilning 14-15 may kunlari Ichki ishlar vazirligi JAR sport sog'lomlashtirish majmuasida sportning Fudokan karate turi bo'yicha Ichki ishlar vazirligi kasbiy tayyorgarlik boshqarmasi hamda O'zbekiston Fudokan karate federatsiyasi bilan hamkorlikda yoshlar va kattalar o'rtasida O'zbekiston chempionati o'tkazildi. Musobaqaga Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahar va barcha viloyatlardan 300 nafardan ortiq ishtirokchilar tashrif buyurishdi. İlk bahslar ushbu sportga ixlosi yuqori bo'lgan istedodli kichik yoshdagi sportchilar bilan o'tkazildi. Bir vaqtning o'zida 3ta tatamida raqiblar o'zaro kuch sinashdilar. Fudokan karate bo'yicha Toshkent shahrida O'zbekiston ochiq chempionati juda ham yuqori saviyada o'tyapti. Mana bizlar Buxoro viloyati terma jamoa a'zolarini olib kelganmiz, shogirdlarimizdan 23 nafar ishtirok etyapti. Shulardan 6 nafari qiz bo'llar va natijalar yomon emas. 2ta 1-chi o'rin, 2ta 2 va 6ta 3-chi o'rin hozircha. Bu chempionatga ishtirok etishimizning asosiy maqsadi farzandlarimizni, shogirjonlarimizni saralab olib, jahon arenalarida bizni go'zal vatanimizni chiroyli bayrog'ini ko'kka ko'tarishdir. Keyingi jarayonlarda tatamiga qizlar va o'rta yoshdagi sportchilar tushdi. Murabbiylardan ushbu jangovar sport turining barcha sir-asrorlarini o'rganayotgan yosh sportchilar bor kuch-g'ayratini ishga solib, o'z viloyatlari sharafini himoya qilishdi. O'zbekiston Fudokan karate federatsiyasi tomonidan jalb qilingan professional hakamlar esa 2 kun davom etgan jarayonlarni adolona va sinchkovlik bilan kuzatib, baholab bordilar. Tatamidagi janglar yakuniga yetgach, umumiy ballar hisoblanib, g'oliblar aniqlandi. G'olib va sovrindor bo'lgan ishtirokchilar terma jamoa tarkibiga kiritilib, joriy yilning sentyabr oyida Chexiya davlatida bo'lib o'tadigan jahon chempionatida ishtirok etish uchun yo'llanmani qo'lga kiritishdi.